degani ko'rsatdilar kunini. Bizlar ham juda sevamiz ularni. Tabriklaymiz, bayramingiz muborak bo'lsin. Ushbu tabassuminglar bir umr qolsin. Ko'nglingiz yoshlikka, shodlikka to'lsin. Yoshingiz 100 ga yetsin, undan ham o'tsin. Ustozim jonim, mening mehribonim, ilm to'la qonim, shirin zabonim. Ustozim jonim, mening mehribonim, ilm to'la qonim, shirin zabonim. Ustozlar bor, hayot davom etadi. Ular bo'lmasa bizga kim o'rgatadi? O'rgataman deb hayotlikka ketadi, lekin bizlarni yaxshilikka etadi. Ustozimiz jonimiz, bizni mehribonimiz, ilm to'la qonimiz, shirin zabonimiz. Ustozimiz jonimiz, bizni mehribonimiz, ilm to'la qonimiz, shirin zabonimiz. Ustozim jonim, mening mehribonim, ilm to'la qonim, shirin zabonim. Ustozim jonim, mening mehribonim, ilm to'la qonim, shirin zabonim. Manasını ko'rasiz, YouTube'da ko'rasiz. Surat Islom. Ustozim jonim. Ustozim jonim, mening mehribonim, ilm to'la qonim, shirin zabonim. Ustozim jonim, mening mehribonim, ilm to'la qonim, shirin zabonim. Gaplariga kirmaganimizda, ish aytsalar qilmaganimizda, jahllarini chiqarganimizda baqiradilar bizaga. Ba'zilarida to'polon qilganimizda, uy vazifasi qilmaganimizda, remontga pul bermaganimizda baqiradilar bizaga. Ustozim jonim, mening mehribonim, ilm to'la qonim, shirin zabonim. Ustozim jonim, mening mehribonim, ilm to'la qonim, shirin zabonim. Lekin yomon ko'rib qolmaymiz ularni, bilamiz juda yaxshi ko'radilar bizlarni. Bizni yomon degani ko'rsatdilar kunini. Bizlar ham juda sevamiz ularni. Tabriklaymiz, bayramingiz muborak bo'lsin. Ushbu tabassuminglar bir umr qolsin. Ko'nglingiz yoshlikka, shodlikka